Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum rahmatullah va barakotuh. Tinka xususida ma'lumotlarimiz ketyapti, davom ettiramiz. Mana oxirgi paytlari nimalar kuchayib ketyapti, ilik almashtirish, boshqa bo'lak. Xo'sh, u nimaga foyda qiladi? Tinkani qanday bo'limi, qanday holatidagi bo'lgan kasallikka ilik almashtirishlik foyda qiladi. Ya'ni nima degani deyiladigan bo'lsa, bitta paqirga bir narsa tushib qoluvdi, shunday to'kib yubordingiz, boshqa suv quyilgan bilan teng deganida bu. Paqir o'shandaycha turibdi, atrofdan kelgan boshqa bo'la unga hech qanday bir nimasi yo'q. Endi shunday holatki, tinka xususidagi funksional buzilishlarga xudo xolasa boshqa kuni to'xtab o'tib ketamiz. Bu hisobda funksional buzilish ham deyilmaydi o'zi asli. Mana tinkaga ta'sir doiralari. Tinkaga mikrob tushlik. Bu qachon, qanday, qanaqangi holatlarda sodir bo'lishligi mumkin. Shunday holatki, mana sepsis deb qo'yishadi, bolalarda ko'proq uchraydi. Ko'pchilik buni orqasidan yugurgan, ba'zilar bolalarini eplasha olmay qolgan, olamdan o'tib qolgan, nobud bo'lib sepsis deb. Xo'sh, bu o'zi nima? Qanday, qanaqa holatlarda? Yosh kattalarda bu tinkaga mikrob qanday tushib qolishligi mumkin? Bular xususida xudo xohlasa Alloh taolo qodir qilgancha to'xtab o'tib ketamiz. Xo'sh, bunga ham ona qorni shikasti katta rol o'ynaydi. Ona qorni shikasti deganimiz mana aytib o'tganmiz, ona qornidagi farzand rivojlanayotgan paytda ona tomonidan bo'lgan narushiyalar deydi, buzuqliklar. Endi qanday desa, yeb ichishda buzilishlik, yo har xil zaharlanishlar, yo har xil ximikat iste'mollari, shunaqangi bir holatlar bilan ona qornida rivojlanayotgan farzandga, Alloh taolo omonat qilib bergan farzandga diqqat e'tibor bilan Alloh taolo buyurganidek yondashmadi har xil holatlarda. Endi bunday holatlarda nima bo'ladi deyiladigan bo'lsa, bola miya sistemi shunday holatlar bo'ladiki, ona shu daraja qonini buzib yuborish holatlari, homiladorlik holatida. O'shanda u qon bolada ham aylanyapti. Onada qanday rivojlanish bo'lsa, bolada ham ketyapti. Ichki buzilish bo'lsa, bolada ham buzilish ketyapti. O'shanda tinkada tinib qolishlik mikrobda. Endi yo bola tug'ildi. Tug'ilgandan keyin onada shunaqangi bir holatlar borki, sutda buzilishliklar bor. Ona bunday olinganda vojib shifolardan ancha yurgan, nari yuradigan odam, yo aytganimizga hozirgi qanaqangi har xil holat, zaharlanishlar, sut bezlarida ham o'ziga yarasha buzilish bo'lib turibdi. Ona sutida noto'g'ri holatlar, noto'g'ri ta'minot ketyapti. Bola emyapti, bolaga ta'sir doirasini ko'rsatyapti. O'shunday holatlarda sepsis, ashi qonda, bolaning qonida buzilish holatlari sekin-sekin kuzatila boradi. Endi yoshi katta odamlarda, ona sutidan chiqqan bolalarda bu holatlar qanday, qanaqangi bir holatlarda kuzatiladi? Endi bu holatlar ko'proq zaharlanish oqibatida. Zaharlanish, masalan, botulizm deymiz-a, masalan, bankalardan, boshqa bo'lak narsalardan zaharlanish. Bularda mana aytamiz, birinchi haqiqiy eng skori bu narsadan tezda chiqarib yuboradigan uslubiyati mana alhamdulillah shu vojiblarda chiroyli holatda tushuntirib o'tib ketganmiz, 4 sinillik asalda ichishlik tartibotlarini. O'shunda har qanday zaharlanishdan tushib ketadi. Inson nobud bo'lib qolmaydi, xudo xohlasa. Buning uchun asha aytilgan narsa, asal toza, chiroyli holatlarda qilinishligi shart.
zaharlanish holatlari, botulizm, yo bo'lmasa har xil ximikatlardan, dori-darmonlardan, har xil bir narsalardan, har xil bir giyohlardan. Endi giyohlardan deganimizni ham o'ziga yarasha bu yerda ancha-muncha muammolari bor. Aytganimizdek, kechagi nimamizda oddiy tamakini ham yo'q, u ham o'syapti. Hech qanday sifatga, hislatga ega bo'lmagan tamaki ham, masalan, uni ham giyoh deyshadi. U unda inson uchun bir manfaat yo'qdir. Endi undan tashqari har xil nimalardan, devona, har xil nimalardan insonga o'ziga yarasha ta'sir doiralari, dorilar, har xil ximikatli dorilar, o'shalardan hazm, masalan, organizm olyapti, ichyapti, ichyapti, ichyapti. Shu daraja bo'lib ketdiki, jigar, o'zim deb bittamta dorini og'izga shunday solib ichib olishdan oldin bir chaynak ko'rsangiz, keyin holatini bilib olasiz. Nimalik? Endi o'sha narsa, hatto jigar ham bezor bo'lgan, shunday holatlarki, holat ma'lum darajada abrabotkasi o'tib ketib qolishligi. O'sha narsada tinkada mikrob tushib qolishlik. Endi bu mikrob tushdi, yo hozir yetkazib ona qolni, yo keyingi holat sutda, yo sepsis deganlarimiz, yo bo'lmasam keyingi holatlarda zaharlanish, ya'ni zaharlanish hamki tinkaga mikrob tushib qolishlik. Bunday holatlarda odamda nima holatlar kuzatilinadi? Hali gemoglobin deydimi meditsina tilida, trombatsitlari. Bu narsalarda, ya'ni ilig ishlab chiqarishda shu buzilish bo'lganligi uchun bu narsalarda kamayib ketishligi. Xuddi mudik qaralganda oqqonga o'shagandek kamayib ketaveradi. Lekin bu oqqon emas. Oqqon emas. Qon bo'lsa bunaqangi funksiyalar buzilish emas, faqat tinkani o'zida zaharlanish holatlari. Undan tashqari ko'ngillanish, qusish, darmonsizlanish, rang dokada yo'qolib ketishligi, lablarda yorilish, charchash, oyoq qo'llarda tortib, og'rish, titrab og'rishlar, ko'krak qismlarida og'rishlar. Shunaqangi bir holatlar kuzatilinadiki, bunday qaraganidan o'ho, boqqan bo'pti-da, yo shunday bunday holat bo'pti-da. Endi aslida bu unaqangi holat emas. Qon haqiqatdan tez-tez kamayib ketaveradi, quyoradi efekt bera olmaydi, quyoradi efekt bera olmaydi. Bu tinkadagi mikrob. Endi bu narsadan qutulish uslubiyati qandoq bo'ladi? Bu narsadan alhamdulillah vojib sunnatlar bilan Xudo xohlasa 100% ga 100% chiqib ketiladi. Bu og'ir kasal hisoblanmaydi. Bunday holatlarda bitta yarim litrlik kosaga 2 osh qoshiq toza asal qo'shiladi, shundan 3 tayyor qilinadi, yoshiga qarab turib, bittadan tortib chinidan 3 tayyor qilinadi. Endi buni darajasi sal ko'proq ketadi. Vallohu alam 7 kunda 21 kungacha yi holati yetib qoladi. Xudo xohlasa. Endi uni ich tasdiqlarini bilamiz. Ja och qoringa emas, o'rta och qoringa. Erta bilan nonushta qilgan bo'lsa, nonushtadan keyin 1 soat, 2 soatlardan keyin Xudo xohlasa u istimolda qilsa bo'laveradi. Qilinadi, bir kunda bir mahaldan qilib turib, haliga insonda o'sha ichki tushgan mikrobni tozalash protseslarini olib borsa, Xudo xohlasa, hozirgi aytgan holatimizda 21 kungacha Xudo xohlasa inshaalloh bu narsadan qutulib oladi. Bunga o'shunday holatdan foydalanilmasa bo'lmaydi, chunki bu tinka bo'lganligi uchun eng skoriy holatlarda tozalanishligi kerak. Keyin har taomda, har ovqatlanishidan keyin arqasidan piyoladagi dog' suvga choy qoshig'i asal iste'mol
qittiriladi. Keyin bu tozalanish protseslarida asal masalalarini organizm qisqasi qisqa qilib aytganda butun asal bilan tozalanishligi shart. Va albatta Qur'on vojibdan foydalanishligi kerak. Xudo xohlasa bu narsadan 100% chiqib ketiladi. Bu o'zi og'ir kasallik hisoblanmaydi. Bundan chiqib ketilgandan keyin Xudo xohlasa tinkalar tozalanib bo'lgandan keyin asoratsiz yaxshi bo'lib ketiladi. Endi hozirgi kunda bitta xuddi shu tinkaga mikrob tushishligiga ilgi almashtirishlik bilan faqat mana shu bitta narsaga efirga olinyapti xolos. Yaxshi o'ylab, yaxshimni tushunib olgan Xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Nimaga deganda, uni ham biznes qilib tashlashgan, bu yerga qancha 38 ming, 40 ming dollar deb kelib yotibdimi? Hatto 70-80 ming dollargacha ekan. Dorini, donorini top, o'qil, buqil, boshqa bilay qilib, qisqasi juda narx-navosi baland ekan, o'ta baland. Endi bunda hozirgi boshida aytib o'tganimizdek bir idishga biror narsa tushib qoldi, uni to'kib almashtirgan bilan teng ilik almashtirishdik. Bu hamma joyga zaharlanish yo asab sistemasidan, miya sistemalaridan berilmayotgan edi tinkaga. Faqat zaharlanishdi evaziga shu tinkaga mikrob tushlik. Asha tinka zararlanib qolishligi. Bu narsa uchun nima ilik almashtirishlik bilan ham Xudo xohlasa shu yerda efekt berib ketaveradi. Faqat biz buni hozir mana aytib o'tgan uslubiyatimiz ham cho'ntagingizga, ham vaqtingizga, ham umringizga, hamma yo'g'ingizga Xudo xohlasa foyda efekt berishligi 100%. Hozir yotgan mikrob tushlik holatida tinkaga. Uchun oqqonga, anunga, manunga u bu ili deb nima qilish variyati yo'q. Unaqa emas. Faqat mashturga xolos. Endi shunday narsaki, biz o'zimizdan o'zimiz gapiravermaymiz. Biz har bitta gap, har bitta berayotgan ma'lumotlarimizga bu hayot dunyoda ham, Xudo xohlasa qiyomat kuni ham javobi bor. Uchun bizda maqsad nima o'zi deyladigan bo'lsa, maqsad Alloh taolo shifo degan narsalar hayotda o'zini ko'rishligi, ko'rsatishligi, insoniyat bu narsadan chiroyli holatlarda foydalanib, topgani shu yo uyini sotgan, joyini sotgan, hamma yo'g'ini sotgan bo'lib turib, dori-darmonga sarf qilishligi emas. Chiroyli holatlarda Alloh taolo buyurganday, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek vojib sunnatlardan foydalanib, kasallik dardlardan forig' bo'lib, ibodatda, itoatda chiroyli yashab o'tib, Xudo xohlasa vaqtini har xil unaqangi bir umr qarz uzishlarga emas, Xudo xohlasa chiroyli holatlarda Alloh rozi bo'ladigan amallarga sarf qilsa, Xudo xohlasa shu maqsadga muvofiq bo'ladi. Bizi maqsadimiz Xudo xohlasa shu insoniyatga yengillik keltirish. Uchun biz hozir uzr xafa bo'linmasin, ko'p ba'zi bir nimalar egalari, soha egalari biz hammasini ochiq oydin qilib o'tishga majburmiz. Bu narsani ochiq aytib ketilinadi. Xudo xohlasa bizi uslubiyatimiz bilan bunday holatlar bilan qolingan asoratlar insondagi ta'sir doiralaridan Xudo xohlasa 100%ga 100% qutuladi. Tushuntirildimmi? Biror bir savollar bormi? Qisqa 10 daqiqa berib o'tib ketyapti, sal ma'lumotlarimiz juda ko'p bu to'g'risida ham. Bormi ma'lumotlar? Nimalar? Savollar bormi? Tashqi tomondan ta'sirida bunaqangi mikrob tushib qolish holatlari bunaqangi kuzatilmaydi, Xudo xolasi. Tinkaga urishlik, bel tomondan boshqa bir holatlar bilan bo'ladigan bo'lsa, ma'lum bir darajada asab sistemasiga ta'sirini ko'rsatadi. Lekin hozirgunaqa mikrob tushib qolishlarga hozirgi aytganimizda ichki zaharlanishlar o'zini nimasini ko'rsatadi, ta'sirini. Tushuntirildimi? Yaxshi. Bormi yana savol?
Yok ha? Yaxşı. Assalamu alaykum ve rahmetullah ve berekatuh.